Bugun O'zbekiston Portugaliyani qo'yyag'isini chiqaradi. Komil! Kechir meni hayotning nodon bolasi. Qadringni bilmadim, ey birinchi yor. E sotak, yurmayotgan futbol ko'ramiz. Xotin endi uzr, O'zbekiston o'ynaydi-da. Yerda kelib qo'ydingmi deyman-da, omma monitorni zo'rini o'rnatibdi. Bugun futbolni qichig'i bo'ladi. Va rais bor ekan, men ham futbolni cho'tki o'ynayman, bitta ko'ring. Skoriy chaqiringlar, kim ichirdi bunga? Futbolchi degan manaqa bo'ladi. Men mahallani komandasiga legioner olib keldim. Katta transfer qildim, qarab turish. Mana bu bolani qo'shni mahalladan 2400 so'mga sotib oldik. Hozir driblingini ko'rib chiqamiz. Pulga kuydik. Yuring, yuring, yuring sekin, ha. Ye, nima bo'ldi bunga? Ha, rais baba, bu Ronaldo muxlisi. Kecha Messi ikkita o'yinda 5 ta gol urgan ekan, mazasi qochib qoldi. E, bugun o'zbeklar Ronaldoni qamanda o'qiladi, komaga tushirib qo'yadi. E, rais baba, yoshingizcha 69 da bo'lsa ham, chosharingiz qop-qora, cho'tka turadi-da, buni siri nimada? Ha, hayvon 8 mingalik 2 litrli shampunlardan ishlatmasdan, manaqa HSRV degan original shampunlardan ishlat, soch tanlamaydi. Sochni ildizini mustahkam qiladi, yallig'lantirmaydi. E, hidi ham qichiq, uzoq turadi. Nomi esingdan chiqmasin, magazinga borganda makillamagin. HSRV. HSRV. Ha. E, futbol vaqti ham bo'lib qoldi. Assalomu alaykum. Bugun 2026-yil 23-iyun, seshanba. Bugun O'zbekiston bilan Portugaliya o'ynaydi Rolando. Ha, tufligim ko'rindimi? Ko'z tegmasin mahallamizni blogeri zo'r ijod qilyapti. Podpiska tashlab qo'yish. E, rais baba boshlandi. Ye, ye, Ronaldo qoch, husanib kelyapti. Bo'pti.